Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisiye karayın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e teptiler. Kim? Allah'a ve kıyamet günüge iman keltirgen bese. Hani Allah subhanahu ve teala buyurdu bu buyruğunu. Bu buyruğunu insanlar cemlerini böyle tapışkeni yok. Bu devletler, insanlar yaratken kanunmez bu. Bu aklıda nüksan bugün insanlarını yapamaz bu. Bu Allah'tan bugün haber ekerliğine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan kıldılar. Kıyametki iman keltirgen bese degen, kıyamette cevabını beredi. Kıyamette cevabı var bugün her kanakangi insanla Müslüman korkuş gerek. Demek ki çünkü onun cevabı ağır böyledi. Dünyadaki en ağır cevap veriladigan makam kaysa? Kaysa makamdan biz korkamız? Satuvchi soliqchidan korkadı. Tekshiruvchidan, nazoratchidan korkadı. Hamma inson o'zini qo'rqadiganlari bor. Xodimlar rahbari kelib qolishidan qo'rqadi va hokazo va hokazo. Lekin biz qo'rqadigan insonlar o'zimizga o'xshagan inson. Nari borsa ishdan bo'shatadi, nari borsa bizdan jarima qiladi, pulimizni oladi, dunyoyimizni oladi. Lekin qiyomatdagi hisob-kitob bunaqa emas. Amalimiz ketadi. Amal bo'lmasa gunoh keladi. Shuning uchun qo'shnining haqqidan qo'rqish kerak. Başka hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar. Vallahi la yu'min, vallahi la yu'min, vallahi la yu'min. Üç marotaba qasam ichdilar. Allohga qasam ki iman keltirmaydi. Allohga qasam ki iman keltirmagan. Mu'min bo'lmagan. Deb Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç marta aytdilar. Qila va men ya Resulullah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden sorashdi. Kim ya Resulullah? Kim bu haqqida qasam ichyapsiz? Kim bu insan? Deb so'raganlarida Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdilar. Allazi la ya'manu jaruhu bawayiqahu. Shunday inson ki qo'shnisi uni zarardan omonda bo'lmagan kishi. Qo'shnisiga doim zarar yetkazadigan inson. Aytganimizdek, ba'zida biz bugun bilmay qolamiz zararlarimizni. Avtomobillarimiz bilan kechasi soat 12 da mashinasini o'taltirib vang vang qilib qo'shnilarga azor beradi. Chiqib so'rasangiz 10 ta uzri bor. 10 ta bahonasi bor. Qachon qilay dedi. Tuzatayapman dedi. Ustani endi topib keldim dedi. Undan ko'ra mashina minmagani yaxshi aslida. Shunaqa bahonasi bor bo'lgan insonga undan ko'ra mashina minmagani yaxshi. Qiyomatda rahmat dedi. Yaxshi ham yayov yurgan ekanman dedi. Mashinamni ochib suvga oqizib yubormayman yaxshi ham dedi. Agar qo'shimga azor berganimda-chi nima bo'lardi dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste aytdilar. Qiyomatda eng birinchi husumatlashadigan inson ikkita qo'shni. Hamma bir-biridan haq talab qiladi. Birinchi turib haqqini talab qiladiganlar qo'shnilar. Hamma narsadan oldin qo'shnilar haqqini talab qiladi. Ulamolarimiz aytadilar. Qo'shnining yomonligini, zararini jihatlaridan ba'zilari qo'shnini yomon bo'ladigan bo'lsa, unga hamma la'nat o'qiydi. Masalan, farazan men o'zimni qo'shnimdan birovga shikoyat qilyapman. Aka, meni qo'shnim yomon. Unday qiladi, bunday qiladi, menga suv oqizadi, ko'p qavatli uyda turaman. Suv oqizadi menga, falon qiladi, fiston qiladi, bolalar uxlatmaydi. Kechasi bilan baqir chaqir qiladi, muzikani baqirtirib qo'yib qo'yadi. Falon qiladi, fiston qiladi deb aytayapman. Eshitgan odam, "Ming la'nat o'sha qo'shniga" deydi. Boshqasiga borib aytaman. Boshqasi la'nat o'qiydi. Bitta o'zim o'qimayman. Bitta o'zim uni zararini gapirmayman. Hamma inson yomonlaydi. Butun insoniyatni la'natiga uchraydi. Bunaqangi qo'shni bo'lishlikdan, bunaqangi hayotdan Alloh subhanahu va taolo saqlasin.